Savol. Men bir birodarimdan 2,5 million so'm qarzman. Ana shu birodarim zakotidan menga berib qarzimni kamaytirsa bo'ladimi? Bu yerda o'sha qarz bergan birodar qarzdorga meni zakotimni hisobidan, seni qarzingni masalan uchun 1 millionini kechib yubordim desa bo'lmaydi. Bo'lmaydi. O'sha 1 millionni olib qarzdorni oldiga kesin. Unga mana meni zakotim, senga bu yilgi zakotimdan 1 million so'm beryapman deb bersin. U qarzdor zakotni pulini olgandan keyin bu endi meni mulkim bo'ldi. Siz Xudoning amriga binoan menga haqimni berdingiz. Men endi qarzimdan 1000ini, 1 millionni sizga beryapman deb qaytarib bersa bo'ladi. Chunki zakotni haqdorni qo'liga topshirmaguncha zakotni demak nimasi hisobi bo'lmaydi.